Assalomu alaykum. Inson hayoti eng oliy ne'mat. Kundalik hayotdagi turli hodisalar, kutilmagan baxtsiz voqealar ana shu oliy ne'matni darz ketishiga sabab bo'lmoqda. Bugungi mavzumiz yo'l transport hodisalari, uni oqibatlari xususida bo'ladi. Demak, adolat ovozi ko'rsatuvini yo'l transport hodisalari va uni oqibatlari xususida mulohaza yuritamiz. Avvalambor xush kelibsizlar. Demak, bugungi mavzu yuzasidan tomoshabinlarimizda ham juda ham ko'plab savollar bo'lishi mumkin. Ekranda namoyish etilayotgan 71 bilan 214 98 45 telefon raqamiga yoki ijtimoiy tarmoqdagi 99 bilan 798 1402 Telegram manzilimizga mavzuga oid savol yoki video murojaatlar bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Demak, bugun ko'rsatuvimizga Toshkent shahar Yunusobod tumani sud raislari hamda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati boshlig'ini taklif etganmiz. Yana bir bor xush kelibsizlar. Toshkent shahar sudini jamoatchilik va ommaviy axborot bilan hamkorlik bo'yicha bosh konsultantini bergan statistik ma'lumotiga ko'ra, jinoiy ishlar bo'yicha Toshkent shahar sudi kesimida o'tgan 6 oy mobaynida transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bo'yicha jami 369 ta shaxsga nisbatan 367 ta ish ko'rilgan bo'lib, shundan 105 nafar shaxsga nisbatan hukm chiqarilgan. Ulardan 27 nafar ayollar, 3 nafari voyaga yetmaganlar, 182 nafar yoshlar, 15 nafar 60 yoshdan oshganlar, 2 nafari chet el fuqarolari, 1 nafari esa fuqaroligi bo'lmagan shaxslar. Murojaat aka, bu keltirilgan statistik ma'lumotlarni Yunusobod tumani misolida tahlil etsak, jinoyatchilik holati qanchani tashkil etadi? Avvalambor assalomu alaykum. Jinoyatchilar bo'yicha Yunusobod tuman sudi tomonidan joriy yilning 6 oy davomida mazkur toifadagi 46 ta shaxsga nisbatan 46 nafar shaxsga nisbatan 45 ta jinoyat ishi ko'rib tamomlangan. Endi ushbu ishlardan 15 ta shaxsga nisbatan 15 ta jinoyat ishi bo'yicha hukmlar chiqarilgan. Bu 15 ta shaxsga nisbatan tegishli jazo choralari belgilangan. 31 nafar shaxsga nisbatan jinoyat ishlari yarashganligi munosabati bilan tugatilgan. Bu jinoyat kodeksimizning 66-prim moddasiga asosan jabrlanuvchilar davosi yo'qligi uchun harakatdan tugatilgan jinoyat ishlari. Endi sudlangan shaxslarni e'tibor beradigan bo'lsak, 4 nafari ayol kishi, 23 nafari shu 14 dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar tashkil qiladi. Hamda 60 yoshdan oshgan 6 nafar shaxs shu ushbu jinoyat sodir etganligida aybli deb topilgan. Endi statistik ma'lumotlarga e'tibor beradigan bo'lsak, asosan bu toifadagi jinoyatlar sodir etilishi shu 14 dan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz tashkil qiladi. Bu degani endi yo'l harakat qoidalarini buzganligi uchun javobgarlik shu oqibatlari yerda yoshlar ko'proq shu tezlikni oshirib sodir qilganligini tahlil qilganda shular aniqlanyaptiki, avtotransport vositalarini tezlikni oshirganligi belgilangan shu nimalarga, qoidalarga rioya etilmaganligi sabab bo'lyapti. Qahramon aka, so'nggi paytlarda mana ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'p shov-shuvlarga sabab bo'lyapti. Aynan shu yo'l transport hodisalari tufayli sodir bo'layotgan baxtsiz hodisalar. Aytingchi, mana masalan Toshkent shahri bo'yicha umuman olganda qancha yo'l transport hodisalari sodir etildi shu 6 oy mobaynida va buni oqibatida qancha mana masalan insonlar hayotiga zomin bo'ldi bu transport oqibatlari oqibatida? Nafaqat Toshkent shahrida, balki respublikamizda ko'rishimiz mumkin, so'nggi paytlarda ana shu ayrim yo'l harakati ishtirokchilarining, xususan avtomashina boshqarayotgan haydovchilarning yo'llarda harakatlanish madaniyatiga rioya qilmaslik oqibatlarida ham og'ir oqibatli o'lim bilan bog'liq holatlarni biz kuzatmoqdamiz. Toshkent shahrini o'zida misol qilishimiz mumkin. 6 oy davomida 433 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan. Ana shu yo'l transport hodisasi natijasida 46 nafar insonlarning halok bo'lishi, 532 insonlarning esa tan jarohat olish holatlari kuzatilgan. Biz ko'proq tunu kun ravishda maxsus guruhlar tomonidan poytaxtimizda harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisasini oldini olish maqsadida reydlar o'tkazmoqdamiz. Haydovchilarga profilaktik targ'ibot, tashviqotlar amalga oshirmoqdamiz. Lekin shunga qaramasdan ayrim hozir mana sudyamiz ham to'g'ri ta'kidlab o'tdilarki, tezlik bilan bog'liq ko'proq yoshlarning ana shu holatlarda ota-onalarning tungi vaqtlarda farzandlarini
nazorat qilmasliklar oqibatida shunday holatlarni ko'rishimiz mumkin. Mana kuni kecha holatni men misol qilib berishimiz mumkin. Bizga navbatchilik qismi orqali chaqiruv bo'ldi. Yashnobod tumanidagi Eski Toshmiy shifoxonasining qarshisiga zudlik bilan yetib borish, ya'ni Maxtumqul ko'chasiga yetib bordik. U yerda yo'l patrul xizmat xodimiga Epic avtomashinasi tomonidan bo'ysunmaslik holat bo'layotgan ekan. Epic avtomashinasi haydovchisida 4 nafar yosh yigitlar bor, 18-20 atrofidagi bolalar. Ularni do'stdan chaqirgan, ana shu holatga, jarayonga Captiva avtomashinasi kelmoqda, do'sti yordamga va yo'l patrul xizmat xodimini qo'lidan transportdan qaytish guvohnomasini tortib olib ketmoqchi edi. Biz ana shu jarayonga borib qoldik, tezkor maxsus guruh xodimlari bilan birga. Biz borgan vaqtimizda Captiva avtomashinasi u yerdan qochmoqchi bo'ldi. Ko'rilgan chora tadbir natijasida ana shu Captiva avtomashinasi to'xtab tekshirganda, tegishli hujjatlar tekshirganda, avtomashina haydovchisi tegishli hujjatlar yo'qligi ma'lum bo'ldi. Hech qanday avtomashina haydovchilik guvohnomasi yo'q. 25 yoshga to'lgan haydovchi. Haydovchini ko'rgan vaqtimizda ko'zlari qizargan. Biror-bir vosita iste'mol qilish gumon bizda paydo bo'ldi va tegishli xodimlar bilan birga xolislar ishtirokida avtomashina ko'zdan kechirgan vaqtda taqiqlangan psixotropik moddalar avtomashinada borligi aniqlandi. Bir o'zingiz o'ylab ko'ring. Do'stini yordamga chaqirayotgan do'sti Captiva avtomashinasida hujjat yo'q. Tekshirdik, davlat raqami orqali ham bir necha qarzdorliklari mavjud avtomashinada. Bundan tashqari ana shunday taqiqlangan barsetkanchidan olinayotgan vositalar. Darrov ana shu holatga biz bosh boshqarma tegishli navbatchilik qismi orqali ularga xabar berganimizda tumanning tezkor tergov guruhi vakillari kelib ana shu holatni rasmiylashtirishdi. Bu kechagi misol qilib aytmoqman. Sizga ana shu jarayonni aytmoqchimanki, bundan tashqari so'nggi paytlarda yoshlarning ana shunday holatlarga rujuq qo'yish, ana shunday holatlarga kirib ketish holatlarini ko'rmoqdamiz ayrim yoshlarning. Ko'proq ota-onalarning bu yerda aybi bor. Farzandlarini nazorat qilmasliklari, farzandlarini o'z holiga tashlab qo'yishlari yoki ana shunday holatlarda uzviy aloqa yo'q ota-ona bilan farzandni. Agar qachonki ota-ona farzand bilan kunlik ravishda bolam o'qishga bordingmi, darsga bordingmi yoki mustaqil tayyorlanmoqchisan yoki kim bilan do'st bo'lib bo'lmoqchisan deb ota-ona agar farzandini ideal darajaga chiqarsa, agar farzandini muntazam nazorat qilsa, nimaga berib qo'ygan Captiva avtomashinasida tegishli hujjat yo'q. Nimaga farzandi bu narsa yonidan shu narsalar chiqib kelmoqda? Bu oldindan bu narsa bo'lgan. Biz ko'rib tekshirgan vaqtimiz shu narsa aniqlanmoqda. Demak, bu farzandi oldindan ota-ona o'z holiga tashlab qo'yganligi yoki to'qligi sho'xlik nazorat qilmasligi farzandni. Qahramon aka, yana bir ma'lumot, mana Senat tomonidan e'lon qilingan ma'lumotda aytilyaptiki, O'zbekistonda yil boshidan buyon 100 dan ortiq bola yo'l transport hodisasi tufayli vafot etgan. 2021 yilning o'tgan 6 oyida bolalar bilan bog'liq 542 yo'l transport hodisasi sodir etilib, 104 nafar voyaga yetmagan bola halok bo'ldi, deyilyapti shu Senat tomonidan berilgan ma'lumotda. Endi aytingchi, mana masalan, ko'proq biz yo'l transport hodisasi sodir etilayotganda, mana masalan, shu haydovchilarning shoshmashasharligi, yo'l harakat qoidalariga bo'ysunmasligi yoki bo'lmasan shu narsani inkor etishlari bilan bog'laymiz. Lekin mavzuni yana bir tomonni olib qaraydigan bo'lsak, mana shu jarayonda balkim ular olayotgan ta'limda yetarlicha ularga amaliyot berilmayotgandir. Mana masalan, o'qishni bitirib, ular mana masalan haydovchilik guvohnomalarini olishadi, to'g'rimi? Shu siz tomonidan, sizga tashkilotingiz tomonidan olib borilgan shu monitoring natijalarida shu o'quv muassasalari ham tekshiriladimi? Mana masalan, qaysi muassasadan chiqqan mana masalan o'quvchilar tomonidan ko'proq yo'l transport hodisalari sodir etilyapti? Nimaga bog'liq bu? Juda o'rinli yaxshi savol berdingiz. Shuni ma'lum qilishimiz mumkin. Demak, 6 oy davomida Toshkent shahar poytaxtimizda bolalar bilan bog'liq 33 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan. 3 nafar bolalarning vafot etishi, 34 nafar bolalarning esa tan jarohat olish holatlari kuzatilgan. Bizda raqamlar mavjud. Yunusobod tumanida ham misol qilishimiz mumkin. Ana shu holatlarni 2021 yilning 6 oy davomida 5 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan. Bolalar bilan bog'liq 6 ana shu 5 ta yo'l transport hodisasi natijasida 6 nafar bolalarning tan jarohat olish holatlari va o'lim bilan bog'liq holat bo'lmagan. Biz uchun har bitta kerak bo'lsa mayda to'qnashuv holati ham hozirgi vaziyatda vazirlikka favqulodda holat e'lon qilingan. Biz harakat qilmoqdamiz ko'proq haydovchilarga. Boya sizga ta'kidlab o'tdimki, ayrim haydovchilarning yetarli madaniyati yo'qligi, avtomashina boshqarish jarayonida yoki ko'chada ko'proq kim bilan bog'liq bo'ladi? Ko'proq piyodalar bilan bog'liq. Har 3 ta bevosita, har 3 ta yo'l transportidan bevosita bittasi bevosita piyodalar bilan bog'liq. Yo'l transportini demak 60%dan ko'pi hozirgi vaqtda piyodalar bilan bog'liq bo'lmoqda. Oddiy misol, ko'chaga chiqib qaring. Biz ko'proq Yunusobod tumanini misol qilishimiz mumkin. Kuni 2 kun oldin ham Yunusobod aylanasida maxsus reyd o'tkazdik. Undan oldin biz Yunusobod tumanidagi universal degan joy bor, bilasiz o'zingiz.
bu tomonda Ahmad Donish ko'chasini 2-daraja yo'l qismi. Juda ko'plab piyodalar yer osti yo'li bo'lishiga qaramasdan yo'lni belgilanmagan joydan o'tishadi. Bevosita o'sha joyda 3-10 yo'l belgisi bor, piyodalarning yo'ldan o'tishi taqiqlangan. Lekin so'nggi paytlarda piyodalarning o'zlarini hayotini xavf ostiga qo'yishlari yoki to'xtatib ular bilan suhbatlashsiz, ularni odatiy bir fikrlari bor. Shoshmoqdaman. Qatga uyga yoki boshqa yerga. Shaxsiy manfaati piyodalar bu narsani haligacha ayrimlari haligacha tasavvur qilishmayapti. Shu kungacha Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan 60 mingdan oshiq piyodalar nisbatan qonuniy chora ko'rgan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgar to'g'risida kodeksining 138-chi moddasiga asoslan. Lekin piyodalar shu kungacha ayrimlari xulosa chiqarmadi. Qahramon aka, balkim shu ko'rilayotgan choralar, mana masalan, yumshoqroq choralar ko'rilayotganda, balkim choralarni bir qat'iyroq qilish kerakdir. Biz taklif bilan chiqqanmiz. Ichki ishlar idorasi o'z bilasizki, ijro etuvchi hokimiyat hisoblanadi. Nima deydi? Bu raqamlar, bu holatlar biz bundan tashqari Yunusobod tumanida bir narsani misol qilishimiz mumkin. Yunusobod tumanidagi tuman prokuratura bilan hamkorlik juda katta yo'lga qo'ygan. Tuman prokuratura vakillariga juda katta minnatdorchilik bildirib qolamiz. Sababi Yunusobod tumanidagi hozirgi vaqtda tumandagi 40 dan oshiq maktablar bor, bog'chalar bor. Hammasini o'sha tuman prokuraturasi bilan hamkorlikda, ya'ni maktablarning har bittasida yo'l harakati sinfxonalari tashkil qilinmoqda. Hozirni o'zida o'sha 10 ta sinfxonani ishlar tashkil qilish jarayonida amalga oshirilmoqda. Bevosita har bir sinfxona ichida maxsus yo'l belgilari, maxsus plakatlar asosida maxsus avtomaydoncha bo'ladi. Bevosita bolalarning o'zi ana shu sinfxonada yo'l harakati bilan bilim saboqlarini o'rganishi mumkin. Bundan tashqari hozirgi vaqtda Toshkent shahar hududi misol qilishimiz mumkin. Biz 20 ga yaqin maktablarni ana shunday jihozlash ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Bevosita bu bizga nima beradi? Bevosita bu bizga hozirgi vaqtda bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisasini oldini olish maqsadida bolalarga yo'l harakati bilim saboqlarini chuqurroq o'rgatish kerak. Sababi o'sib kelayotgan kelajak avlod ko'proq bu narsani bilish kerak. Nima uchun Rossiya davlati misol qilishimiz mumkin? 1 sinfdan 11 sinfgacha yo'l harakati qoidalari darsiy sifatida o'qitiladi. Bizda o'qitilmaydi. Biz taklif bilan chiqqanmiz Xalq ta'lim vazirligiga, lekin haligacha shu kungacha shu narsa amalga oshmayapti. Biz shu narsani iltimos qilib olamiz. Hozirgi vaqtda kerak. Bu narsa aynan bolalarga, bevosita biz bolalarni asrab avvallashimiz uchun bolalarga biz ana shunday bilim sabog'ini singdirsak, o'sib kelayotgan kelajak avlod kelajakda bu narsani o'ylaydi. Nima uchun men bu joydan o'tishim kerak? Kerak bo'lsa nimaga men qoida bo'lishim kerak? Kerak bo'lsa biz agar naqib bo'lamiz, maktabda bersin, 11 yillik maktab tizimiga o'tib, nima deydi? Chuqur o'rgatilsin kerak bo'lsa. Xorijda shunaqa, biz xorij tajribasini o'rganmoqdamiz. Ko'p narsani misollarni qilmoqdamiz ular bilan, hamkorlik qilmoqdamiz xorij tajribasidan. Nima deydi? Bizdagi ayrim ota-onalarning, ayrim ana shu faqat bu joyda xohlagan siz bergan taklif hali hech qanaqa bir natija bergani yo'q. Bu bevosita Vazirlar Mahkamasi qaroridan belgilab berilgan, Xalq ta'lim vazirligi zimmasiga yuklatilgan bu narsa, lekin shu kungacha haligacha amalga oshirilmayapti bu. Bu 1 yil oldin amalga oshirish kerak bo'lsa bu narsa. O'sha sentyabr oyidan o'quv darsli sifatida, hayotiy darsli fan sifatida joriy qilinib o'qitilish kerak edi. Buni shu narsa nima beradi bizga? Bevosita hozirgi mana raqamlar aytyapsiz, yo'l transport hodisasini aytyapsiz. Yo'llarda harakatlash madaniyati biz kattalarga 20 yoshda mana ko'pi misol qilishimiz mumkin. Farzdiniki bizda raqamlar mavjud. Kimlar bilan ko'proq bo'lyapti yoki qaysi yoshdagi kontingent o'rtasida bo'lyapti? Bevosita mana tahlil qilishimiz mumkin. Aynan yo'l transport hodisalari misol qilishimiz mumkin. 18-22 yoshdagi haydovchilarning o'rtasida 55 ta. 23-27 yoshdagi haydovchilar o'rtasida 85 ta. 28-32 94 ta mana. Bevosita 18 bilan 32 yoshdagi haydovchilar o'rtasida ko'ros raqamlarni qanaqa ko'pligini. Bu yo'q kamayib ketgan. 33-37 yosh oralig'ida 72 ta, 38-42 yosh oralig'ida 44 ta kamayib ketyapti. Yosh haydovchilarni tarbiyalash kerak. Bitta faqat yo'l patrul xodimlari faqat huquqni muhofaza qilish organlari ular emas. Mahalla ko'proq kirish kerak, ota-onalar kirish kerak, yaqinlar kirish kerak. Nimaga? Ilgari paytlarda bitta bola sal to'polon qilib qo'ysa, qo'shnisi yoki baqirib berardi, urushib berardi. To'g'ri yur, bolam o'zingdan ketmadi. Misol uchun-da. Hozirgi vaziyatda kerak bo'lsa qo'shnilar bir-birini tanimaydi. Nimadan dalolat beradi? Uzilish bo'ldi, paydo bo'lgan uzilish. Yoki qo'shnilar ko'zim ketchadim yoki e'tibor qilishmaydimi o'zini farzandlariga, o'zini qo'shnisi kerak bo'lsa o'zini qarindoshiga. Biladi, soat kechqurun ko'chada yurishini, kechqurun mashina boshqarishini kerak bo'lsa. Endi Omon aka, fuqarolik sudlarida ko'proq yetkazilgan zararni undirish masalalari ko'riladi. Mana masalan, shu yo'l transport hodisasi yuz berganda kimlardir jarohat oladi, kimlardir mana masalan minib yurgan transport vositalariga zarar yetadi, to'g'rimi? To'g'ri. Aytingchi, mana masalan, shu yil davomida yetkazilgan zararni undirish bo'yicha Yunusobod tumanida qancha da'vo arizalari kiritilgan va qanchasi qondirilgan? Endi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlar tomonidan
Mirzo Ulug'bek tumanlari oliy sudi Yunusobod tumaniga ham xizmat ko'rsatadi. Sudlar tomonidan shu yilning boshidan 169 ta yo'l transport hodisasi natijasida yetkazilgan zarar undirish to'g'risida ishlar kelib tushgan va uni 97% qanoatlantirilgan. Shu yil shu ishlarni tahlil qilgan bo'lsak, jami undirilgan summa 762 million 557 ming 130 so'm yetkazilgan moddiy zarar qoplangan. Omonaga qanday vaziyatlarda mana shu da'vo arizalari rad etiladi? Yetkazilgan zararni undirish bo'yicha javobgarlikning umumiy asoslari bor. Fuqarolik kodeksining 985-moddasida bu bevosita belgilangan jismoniy va yuridik shaxslarning javobgarligi masalasi. Yetkazilgan zararni qoplashda murojaat qilgan shaxslar sudning qonuniy kuchga kirgan qarori yoki hukmi mavjud bo'lgan holatda qoplanmagan zarar qismini murojaat qiladi. Ya'ni tergov jarayonida yoki bo'lmasa ma'muriy ish jarayonida aniqlanmagan holat ko'zda tutilgan bo'lsa, keyinchalik mavjud bo'lgan dalillar bilan qoplanmagan zararni undirish va ma'naviy zarar undirish to'g'risida ariza bilan murojaat qiladi. Shu arizalar sud tomonidan ko'rib chiqilib, tegishli dalillar bilan tasdiqlangan holatda undirilishi mumkin. Bunda hozir hammamizga ma'lum, jismoniy shaxslarning yoki avtotransport vositalari egalarining mulkiy javobgarligi sug'urtalanadi. Sug'urta faoliyatini amalga oshiradi. Bir nechta respublikamizda sug'urta kompaniyalari faoliyat olib boradi. Jismoniy shaxsning avtotransport egasining, ya'ni sug'urta shartnomasi bo'yicha yetkazilgan zarar miqdorini qoplash qismi ham belgilangan. Jinoyat natijasida yetkazilgan zarar yoki yo'l transport hodisasida yetkazilgan zarar bo'yicha qoplanmagan sug'urtada qoplanmagan qismi bilan real holatda yetkazilgan zararni o'rtasidagi farqni bevosita aybdor shaxs qoplab berishi shart. Ya'ni bu Fuqarolik kodeksining 992-moddasida bevosita belgilab qo'yilgan. Qoplanmagan qismi, ya'ni sud jarayonida o'z tasdig'ini topmagan dalillar yoki isbotlanmagan holatlar bo'lsa, bu qismlari rad qilinadi. Rahmat. Qahramon aka, mana suhbatimiz avvalda yo'l harakati qoidalariga rioya etmaslik sabab ro'y beradigan transport hodisalari haqida gapirib o'tdi. Aytingchi, aynan harakat ishtirokchilarini xatoliklari sabab emas, balki yo'llar nosozligi yoki yo'l belgilari noto'g'ri o'rnatilganligi tufayli ham sodir bo'layotgan holatlar bor, to'g'rimi? Shu savolni sizdan kutgandim, to'g'risini aytsam, mana hozir misol qo'shimiz mumkin, 6 oy mobaynida Toshkent shahrida ko'cha yo'llariga 915 ta yangi yo'l belgisi o'rnatilgan. 709 ta yaroqsiz holga kelgan yo'l belgilari almashtirilgan, 722 ta yo'l belgilari qayta tiklangan, 19 ta svetofor o'rnatilgan, 218,848 km yo'l yotiq chiziqlar chizilgan. To'g'ri, aytishimiz mumkin, hamma joy barcha joylarda ideal deb bo'lmaydi. Ayrim joylarda shu yo'l belgilari bilan bog'liq holatlarni yoki kamchilikni ko'rishimiz mumkin, lekin bitta narsa bilib qo'yish kerak. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi tomonidan shu Toshkent shahar hokimiyatiga yo'llarda harakatlanish markazi degan tashkilot mavjud. O'sha tashkilot markaziga taqdimnomalar berilgan, topshiriqlar berilgan. Bu narsalar nima deydi? O'z vaqtida ular tomonidan bu bajarilmaslik oqibatida ayrim joylardagi holatlar yuzasidan shu e'tirozlar bo'lgan. Masalan, misollar bor. Ana shu yo'llarni nosozligi tufayli mana deyarli hammamiz transport vositalarini boshqaramiz. Mana masalan bir-biriga yo'l beraman deb ham yoki masalan shu yo'ldagi nosozlik tufayli ham masalan avariya bo'lish holatlari ko'p, to'g'rimi? Aynan sudlarda ham shunaqa ishlar ko'riladi-ku, to'g'rimi? Albatta. Yo'l harakati qatnashchilarining yo'l qoplamalarining to'liq emasligi yoki yo'l belgilarining joylarda o'rnatilmaganligi bunday holatlarni keltirib chiqaradi. Bevosita yo'llarda tirbandlik yoki bo'lmasa sodir bo'ladigan yo'l harakati transportiga bevosita tashqi faktorlar ham ta'siri bor. Bevosita issiqlik energiyasi tashuvchilar yoki bo'lmasa yo'l harakatini tartibga soluvchi yo'l qoplamalarini amalga oshiruvchi ishlar bo'yicha tegishli tartibda belgilar o'rnatilmasligi yoki cheklov yoki aylanib o'tish yo'llari ochib qo'yilmasligi bunday yo'l transport hodisalarini keltirib chiqaradi. Shu necha foizni tashkil etadi shu? Hozirgi kunda olingan ma'lumotlarga ko'ra, yil boshidan 62% yo'l transport hodisalari shunday sabablarni keltirib chiqargan. Sababi yo'l belgilari va yo'l belgilari, yo'l qoplamalari va yo'lda amalga oshirilgan ishlar, issiq suv, sovuq suv yoki boshqa quvurlarni o'tkazish, yo'llarni ta'minlash, boshqa ko'chalarning ochilishi, buzilish. 62% deyaptilar, bu ancha katta ko'rsatkich, nima deysiz? Mana hozir to'g'ri aytib o'tdilar, raqamlarni misol berishimiz mumkin, 2009-yil davomida
yangi yo'l belgilarini o'rnatish, eski turdagi yo'l belgilarini yangi turdagi zamonaviy nur qaytaruvchi yo'l belgilariga almashtirish va yo'qolgan yo'l belgilarini qayta tiklash bo'yicha 763 ta topshiriq, 1300 ta yozma ko'rsatmalar berilgan bo'lsa-da, shundan o'rnatilishi lozim bo'lgan 3100 ta yo'l belgidan 1576 tasi o'rnatilib, 1527 tasi o'rnatilmagan. 2019 yil aprel va oktyabr oylarida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ul tashkilotlari bilan hamkorlikda poytaxt va ko'cha yo'llarida texnik vositalar holati bahoriy hamda kuzgi mavsumiy ko'rikdan o'tkazilib, kamchiliklar yuzasidan tuzilgan dalolatnomalar asosida markaz va mahalliy hokimliklarga taqdimnomalar kiritilgan. Mazkur kiritilgan taqdimnomalar bo'yicha almashtirilishi zarur bo'lgan 6093 ta yo'l belgilaridan 4256 tasi qayta tiklanishi lozim bo'lgan 4965 ta yo'l belgisidan 2448 tasini o'rnatish vazifasi hozir kunga qadar bajarilmasdan qolmoqda. 2020 yil 20 noyabr kuniga qadar markazga berilgan 509 ta topshiriq bo'yicha amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar to'liq bajarilmasdan o'rnatilishi lozim bo'lgan 4062 ta yo'l belgilaridan 1876 tasi o'rnatilib, 2186 tasi o'rnatilmagan. Bundan tashqari 2021 yil mart oyi holatiga markazga berilgan 178 ta topshiriq bo'yicha amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar to'liq bajarilmay qolmoqda. Toshkent shahrida mavjud yo'l belgilari soni 45926 dan tashkil etilgan bo'lib, shundan 14622 tasi yangi turdagi nur qaytaruvchi yo'l belgilariga almashtirilgan. Shundan 31304 tasi eski namunada saqlanib qolmoqda. Bundan tashqari markazga qarashli 478 ta svetofor bilan tartibga solingan chorrahalar mavjud bo'lib, bu svetoforlar tizimli ravishda markazlashmagan. Markazda svetofor qurilmalari qurish bo'yicha faqatgina 8 ta ishchi xodimdan iborat bo'lgan bitta guruh mavjud. 2019 yilda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan 44 ta svetofor qurilmalarini o'rnatish bo'yicha berilgan topshiriqdan 14 tasi o'rnatilmagan. 2020 yil 20 noyabr Qahramon aka, mana statistik ma'lumotlaringizni tingladik, mana hali davom etyapti. Keling, mana bitta narsaga oydinlik kiritib olsak. Mana masalan, oxirgi ma'lumotlaringizga qaraganda, 2000 taga yaqin mana masalan yo'l belgilari hali o'rnatilmagan. So'ralgan shu mahalliy hokimiyatlar tomonidan o'rnatilmagan, to'g'rimi? Demak, 44 taga yaqin svetofor o'rnatilmagan. Aynan shu yo'llarda, shu yo'l transport belgilari o'rnatilmagan joylarda yoki svetofor o'rnatilmagan joylarda yo'l harakati transport hodisasi bilan bog'liq bo'lgan vaziyatlar yuz berganda, u yerda haydovchimi, u yerda mana masalan shu tashkilotlar emas, baribir haydovchi aybdor bo'ladi, to'g'rimi? Endi bitta narsani misol qilish kerak, baribir to'g'ri bizga hozir. Chunki mana masalan haydovchi shu yo'l transport belgisi yo'liga qarab transportini boshqaradi. To'g'rimi? Shu yo'l transport belgisiga qarab boshqaradi. Demak, u yerda svetofor bo'lmasa yoki yo'l belgisi bo'lmasa, transport hodisasi ro'y bersa, baribir haydovchi aybdor bo'ladi, to'g'rimi? Yo'q, bu yerda bitta narsada, agar u tergov davrida tegishli sud avtotexnika, sud trassologiya ekspertizalari tayinlanadi. Agar shu haydovchiga ekspertiza xulosasiga ko'ra endi ekspertizaga savollar qo'yiladi, u shu oldini olish mumkinmidi, mumkin emasmidi degan savollar qo'yadi. Shu o'zini harakatlanish tezligi hammasini tergov organi savollar qo'yib beradi, ekspertiza xulosa beradi. Bu shu oldini olish mumkin edi, ekstrenni tarmojeniya deydi bizda, yoki oldini olish mumkin emas edi degan. Shu holatga qarab keyin baho beriladi bunga. Bu yerda yo'l belgisi haqiqatda u yo'l belgisi yo'q, lekin bu haydovchini o'zi harakatlanish davomida o'zi tomonidan shu qoidani instinkti bilan boshqarish kerak bo'ladi i buni oldini olish mumkinmidi, mumkin emasmidi degan savol tug'iladi. Buni bizda sud ekspertizalari bunga savollarga javob bergandan keyin shundan kelib chiqib u ayblilik masalasi hal qilinadi. Murojaatda yana bitta savolda mana qarang. Agar chorrahada svetofor ma'lum muddat ishlamay qolsa qancha tirbandliklar vujudga keladi, to'g'rimi? Mana masalan bizda haydovchilarimiz ham yuqori darajada rivojlanmagan. Bir-biriga joy berib, bir-birini o'tkazib, to'g'rimi? Agar endi svetofor bo'lmagan joyda shu yo'l transport hodisasi sodir etilsa, svetofor bo'lmagan joyda buni qanaqa qilib instinktga yo'yish mumkin? Hech kim hech kimga yo'l berishni xohlamaydi. Hozirgi paytda guvoh bo'lib turgan holatda, endi hammamiz ko'rib turgan holat. Svetofor bo'lmasa, mana hozir Qahramon aka bergan ma'lumotlarda aytyaptilarki, 44 ta joyda svetofor yo'q deyaptilar. Demak, 44 ta ko'chani boshqarish svetofor orqali emas, balkim odam instinkti orqali bo'lar ekan.
Nafaqat instinkt, bu yerda svetofor yo'q joyda yo'l belgilari, asosiy yo'l shunga qarab haydovchini o'zi. I yo'l belgilari ham bo'lmasa, endi bu yerda hali yuqorida mana Qahramon aka aytib o'tdi, bu yerda nima deydi? Haydovchilik madaniyati. Baribir aytadiki, vodichelskaya solidarnost. O'ziz aytgandek, hozir kimdir yo'l berib, sal haligi yerda shuna qilib bo'lmasa boshqa iloji yo'q edi. Yo'q, bizda mana masalan, aynan shu Qahramon akaga yoki bular anaqasiga ayib qo'ymoqchi emasmiz. Biz aytyapmizki, mana bular ham bergan statistik ma'lumotda aytyaptilar, shu mahalliy hokimiyatlarga, shunga mas'ul bo'lgan odamlarga qancha mana masalan murojaatlar qilingan, qancha narsalar qilingan. Lekin shu murojaatlarning ma'lumgina qismi bajarilib, qolgan qismi bajarilmagan, to'g'rimi? Loqatli sodir etilgan. Mana shunda loqatlarga nisbatan ham masalan jinoyat ishlariga, jinoyat sudlariga yoki fuqarolik sudlariga fuqarolar tomonidan yoki mana masalan ichki ishlar organlari tomonidan da'volar kiritilgan. Bormi shunaqa misollar bor? Hozir aytib o'tganingiz haqiqatda mavjud holat. Boyagi ko'rsatgan bo'yicha yil boshidan mana shunday holatlarda boshqarilmaydigan chorahalarda vujudga kelgan tirbandlik yoki yo'l berish madaniyati bo'lmagan holatlarda yo'l harakat qoidalarini 12-bandiga asosan 10 qo'l qoidasi amalga oshirilishi kerak. Lekin sudlar tomonidan aynan shu masala bo'yicha 16 ta ish ko'rilgan yil boshidan. Ya'ni yo'llarda harakatlanish tartibga solinmagan yoki belgilar mavjud bo'lmagan yoki eski belgilar bilan tabiat daraxt to'sib qo'ygan yoki bo'lmasa qurilish ishlari sababli ko'chirib olingan lekin joyiga o'rnatilmagan. Shu sababli mutasaddi tashkilotlarning o'z vaqtida bartaraf etmaganligi uchun xususiy ajrimlar chiqarib, ko'rilgan ishlar bo'yicha 16 ish bo'yicha xususiy ajrim chiqarib, tashkilotlarga yuborilgan va bir oylik muddat ichida bartaraf etish majburiyati yuklatilgan. Chunki bunday holatlarda kelib chiqqan shaxsni yetkazilgan zararni qoplash masalasi aybdor shaxsdan undirilishi kerak. Yo'l transport hodisasida sodir etgan shaxs Murodjon aka aytganlarida ekspertiza xulosalari bilan oldini olish imkoniyati bor yoki yo'qligidan kelib chiqib belgilangan bo'lsa javobgarligi. Moddiy zararni undirish keyinchalik shu tashkilotlarning aybi bilan o'z vaqtida nazoratga olmaganligi yoki yo'l harakatlar qoidalarini belgilarini o'rnatmaganligi, svetoforning nosoz bo'lganligi lekin boyagi aytganingizdek, inson faktori madaniyati, haydovchilik madaniyatini boshqarish tartibiga rioya qilmaganligi oqibatida kelib chiqishi aniqlangan. Hozir bizda kichkina bir lavhamiz bor, muxbirlarimiz aynan shu mavzu yuzasidan tayyorlab kelgan. Shu lavhani tomosha qilsak-da, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Zamon shiddat bilan rivojlanib bormoqda. Avvallari soatlab bajaradigan ishlarni endilikda bir zumda amalga oshirishingiz mumkin. Avtoulovingizga o'tirasiz u shaharning istalgan nuqtasiga yetib borasiz. Bir zumda ishingiz bitadi go'yo. Ammo fikrlarimizni shu yerda to'xtatib, vaziyatga xolisona baho bersak. Ko'chalardagi tirbandliklar, ba'zi qo'shtirnoq ichidagi shovvoz haydovchilarning xurmacha qiliqlari tufayli qanchadan qancha insonlar jarohat olib, nogiron bo'lib qolayotganliklaridan xabaringiz bor albatta. Xo'sh, bunga sabab nima? Yo'l transport hodisalarini sodir bo'lishiga asosiy sabablardan biri yo'l harakati ishtirokchilarini yo'l harakati qoidalari talablariga rioya qilmasliklari va o'zaro yo'llarda harakatlanish madaniyati yetishmasligi, ya'ni o'zaro bir-birini hurmat qilmasligi natijasida haydovchi piyodani, piyoda haydovchiga nisbatan o'zaro hurmati yo'q. Yo'l harakati qoidasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda unga daxldor haydovchilar, ishtirokchilar ushbu hodisa haqida ichki ishlar idoralariga xabar berishlari majburiyligi ko'rsatib qo'yilgan. Agarda biron shaxsga tan jarohati yetkazgan bo'lsa, unga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish choralarini ko'rish kerak. Shuningdek, shaxsning javobgarligini og'irlashtiruvchi va yengillashtiruvchi holatlar bor. Ya'ni og'irlashtiruvchi holatlar qanaqa? Transport vositasining tezligini belgilangan me'yordan oshib boshqarishi yoki mast holatda transport vositasini boshqarishi, tegishli hujjatlarsiz transport vositasini boshqarishi. Agar yo'l transport hodisasi vaqtida shu aybdor haydovchi mast holatda bo'lganligi aniqlansa, buning natijasida shaxs og'ir tan jarohati olsa yoki biron shaxs vafot etsa, transport vositasini boshqarish uchun bergan egasi buni mast holatdagini bila turib transport vositasini bergan bo'lsa, uning uchun ham jinoiy javobgarlik belgilangan. Joriy yilning 6 oy davomida Toshkent shahar hududida 300 dan ortiq
jinoiy javobgarlikni keltirib chiqaruvchi yo'l transport hodisalari sodir bo'lgan. Fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlararo sududida avtohalokat natijasida jiddiy jarohat olgan piyodaning unga tiklanish jarayonida yordam bermayotgan haydovchi ustidan qilgan shikoyat arizasi bo'yicha sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda sog'lig'i tufayli sud majlisiga kela olmaydigan da'vogar nomidan ishonchli vakil sifatida uning onasi ishtirok etdi. Mening qizim 2020-yil 19-dekabr kuni mashina urib ketdi. Kechasi erimdan kelayotgan, eri oldida bo'lgan, qizim orqada kelayotgan, yomg'ir yog'ib turgan. Mashina urib ketganda oyog'i balon tagida qolib ketgan, maydalanib ketgan, открытый перелом bo'lgan. Shundan operatsiya qilindi, 17-ga bordilar bular o'zlari. Yordam ber, birinchi yordam ber, bordilar. Operatsiyaga yordam berdilar doktorning ukol dorilariga bansadan chiqquncha ham. O'sha paytda sud uyda bo'ldi. Anaqa sudyami, tergovchimi keldi uyga, qizim oldiga keldilar-da. Siz kechirim bermasangiz ular 3 yilgacha qamaladi, probatsiyalisht qilinadi debdi. Qizim qo'rqib ketdi, voy ataylar birmadlayu deb. O'zlari yoshlarini ko'rib turibdilar, yordam berib turdilar, yordam beraman dedilar. Anaqa kechirim bersanglar ham, bermasanglar men yordam beraman oxirgacha dedilar bular. Keyin qizim kechirim beribdi, yarashuv bo'pti. Men kirib chiqib yurdim, ko'rib turdim, lekin o'shanda keldilar, shtirdi anaqa. Dar-darma vositalarga yordam berdilar, operatsiyani ana apparatlarga, temirlarga yordam berdilar. Undan keyin chiqqandan keyin men telefon qilib turdim. Ukol dorini men bu kerak ekan, men kerak Telegramdan yozib turdik. Keyingi payt bular aytdilar, men pensiyadaman, o'zingiz olavering, pensiyamni olganda pulni olib beraman dedilar. O'sha chek bilan. Keyin men shunaqa ham qildik orada. Undan keyin yubib ketdilar bular. Telefon, u qizim endi ikkinchi anaqasini olish kerak, nevropatologdan lichinyasini olish kerak edi. O'sha paytda qizim telefon qildilar. Dada, men ikkinchi anaqani olaman, lichinyani deganlardan keyin bularga o'sha yoqmadilar-da. O'sha bular anaqani olib bo'lgan, yopilgan ishlari. O'chirib cho'rniga tiqib qo'ydilar. Hech qaysimiz tusha olmaymiz. Da'vogar tomon yetkazilgan moddiy zarar, jabrlanuvchining dori-darmon va kasalxona xarajatlari uchun javobgar shaxsdan 10 million. Ma'naviy zarar uchun esa yana 10 million undirib berishni suddan so'radi. Вот. Ну, что касается претензий о том, что я не помогал. Значит, суд был 12 февраля, после 12 февраля я в течение марта, в течение апреля помогал финансово. Но после этого сам заболел, нуждался в лекарствах, нуждался в том, чтобы заплатить самые за коммунальные услуги и все такое. Поэтому там была такая самая ситуация. Я не самое возражаю против того, чтобы ей что-то платить. Но только я хочу, чтобы это было определено судом, и чтобы с меня, с моей пенсии удерживались самую вот, назначенную сумму. У меня пенсия 1 732 000. Покупал лекарства, да, у меня самое все записано. Когда был в суд, я тоже сам показывал. Sizga taqdim qilingan chek kvitansiyalar asosida ko'rib chiqamiz. Bu ro'yxatda ko'rsatilmagan dorilar bo'lsa, demak ular bo'yicha ham tegishli tashkilotga, o'sha dori-darmon tashkilotiga so'rovnoma yuborib, narxlarini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? So'rovnoma va ish hujjatlarida aniqlashtirilishi lozim bo'lgan vajlar borligi hisobga olinib, sud ishi keyinga qoldirildi. Shu kuni jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudida 2021-yilning 25-iyun kuni Audi 100 va Nexia avtomobillari ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi yuzasidan ma'muriy sud ishi ko'rib chiqildi. Marhamat, ish holati bo'yicha gapirib beringchi, nima bo'ldi? Joriy yilning o'tgan oyida 25-iyunda juma kuni edi. Yunusobod tumani Germaniya posostoni to'g'risida o'sha chapga qayriladigan mahallaga kirish joyi bor. Chapga qayrilmoqchi bo'lib, poruchik kimni yoqdim. 3ta palasa edi. 2ta palasa yo'l berdi menga. Fara yoqib o't deb ana qildi. Keyin o'tayotgan paytimda o'sha dada ko'rmay qolgan ekan, shu orqa yonimdan sal tegib ketdi-da. Ay, bizga iqrormisiz? Iqrorman. Hammasi to'xtab turgan uchun, demak, kuttirmay menga yo'l berayotganiga katta anaqalardi deb o'tib ketdim-da. Shu Shundan so'ng sud da'vogar tomonini ham tingladi. Endi da'voim o'sha keltirilgan moddiy zararni. Undan keyin o'sha qattan nima deydi, avtobaholashga ketgan 300 000 so'mimni
ya özüden mi ya sigorta kampanyasından mı öndürüp bir şeyinizi sud hayatından sorayım. Sud keltirilgan ish hujjatlari bilan to'liq tanishib chiqqan holda ayblanuvchining muqaddam sudlanmaganligi, aybiga iqrorligi, oilasining yolg'iz boquvchisi ekanligini hisobga olib qaror qildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 33-moddasini qo'llab, bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari miqdorida, ya'ni 490 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Erusqulovdan jabrlanuvchi xalq foydasiga yetkazilgan 6,718,221 so'm moddiy zarar hamda baholash uchun to'langan 300 ming so'm to'lov puli undirilsin. Afsuski, sud hukmida nazarda tutilgan moddiy zararni oxirigacha qoplab bermayotganlar ham uchrab turadi. Yunusobod tuman prokuraturasi yordamida ayni shunday holat bilan bog'liq ish ijobiy hal etildi. 2020-yilning 20-fevral kuni yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi Iftixor ko'chasida. Shunda menga zarar yetkazilgandi. Tergov jarayonida ikkinchi tomon ayblanuvchi zararni to'liq qoplab berishni va'da qilib, shu sababli men unga yarashtiruvga rozi bo'lib ariza yozib berdim. Biroq sudga chiqqandan keyin ikkinchi tomon umuman sudga kelgani yo'q va menga yetkazilgan zararni ham to'lab bergani yo'q. Shu sababli men nima qilishni bilmay, Yunusobod tuman prokuraturasiga bordim. Prokuraturada menga huquqlarimni tushuntirishdi. Har qatta agar bunaqa zarar qoplamagan bo'lsa, qayta murojaat qilishim mumkinligini aytishdi. Men jabrlanuvchi bo'lgan sababli menga o'sha pulni to'liq qaytarilmaganligi sababli sud jarayonida o'z ariza bilan yana qayta murojaat qilishimni aytishdi. Sud jarayonida mendan so'rashganida sudyaga aytdim, har qatta shu tergov jarayonida menga zararni qoplayman deb aytgani uchun ariza yozgandimni, lekin bugungi kunda ariza nima o'sha qarzdorligimni to'lab zararni qoplamaganligi sababli mani hozir bugungi kunda davoyim bor deb yana qayta aytdim. Shundan so'ng jinoyatchi qayta tergovga qaytdi. Tergov jarayonida menga zarar to'liq undirib berildi. Shundan so'ng hozirgi kunda sudda takroran sudda ko'rilgan jinoyatchida men davoyim yo'qligini bildirdim, sababi zarar qoplandi, o'zaro yarashib oldik. Rahmat, mana lavhani ham ko'rdik. Endi shu lavhaga bog'liq bir nechta savollar bilan murojaat qilsak, Omon aka, fuqarolik sudda ko'rilgan ish bilan tanishib chiqdik. Aybdor keksa inson bo'lganligi, betobligi bois zaruriy yordamni bera olmagan ekan. Sud ishi hali to'liq yakunlanmaganligi uchun hali xolis baho bera olmaymiz, lekin shunga bog'liq bir nechta savollarimiz bor. Aytingchi, aybdor shaxs qancha muddatgacha jabrlanuvchiga yordam ko'rsatish kerak? Bu holat mana masalan 10-15 yilgacha ham cho'zilishi mumkinmi? Zarar yetkazgan shaxs agar zarar yetkazganligida o'zini aybi bo'lmasligini isbotlab berish kerak. Agar isbotlab bera olmasa, u yetkazilgan zararni to'liq qoplaydi. Zarar nimadan iborat bo'lishi mumkin? Sog'lig'iga yoki mol-mulkiga yetkazilgan bo'lishi mumkin. Sog'lig'iga yetkazilgan zararlar umrbod to'lab borilishi mumkin. Mulkiga yetkazilgan zarar qonunda belgilangan 3 yillik majburiy ijro muddati bor. Yana bir savol, aybdordan moddiy va ma'naviy zarar undirilayotgan paytda uni masalan iqtisodiy holatiga ham qaraladimi? Moddiy va ma'naviy zarar undirish, ya'ni mana masalan shu pulni to'layman deb yana bir boshqa jinoyatga qo'l urishi ham mumkinmi? Endi boshqa jinoyatga qo'l urishi shaxsning o'zini ijtimoiy holatidan kelib chiqiladi. Uni oldini olish imkoniyati yo'q, chunki shaxsning o'zi qo'yayotgan qadamlarini aqli raso, xatti-harakatlari tushunib yetadigan shaxs bo'lishi kerak. Voyaga yetmagan shaxslar bu sodir etilishi ham mumkin, yo'l harakati sababchi bo'lishi ham mumkin. Unda ularning ota-onalari yoki vasiylari javobgar bo'lib hisoblanadi. Zarar yetkazgan shaxsni belgilangan moddiy va ma'naviy zarar undirish qismida talab keltirilganda zararning haqiqiy qiymati, javobgarning moddiy, moliyaviy va oilaviy sharoiti barcha hisobga olgan holda sud tomonidan ko'rib qaror qabul qilinadi. Murojaat aka, mana ikkinchi lavhaga qaytsak, bevosita shu jinoiy suddagi voqeani sudda aybdor o'zining ishini, aybini tan olyapti. Mana masalan yetkazilgan zararni sug'urta kompaniyasi yoki o'zi to'lab berishi mumkin. Agarda shu yerda yo'l belgisi noto'g'ri joylashuvi tufayli hodisa sodir bo'lganda unda jabrlanuvchi kim to'lab berardi? Endi bu yerda avvalambor agar bu aybli deb topiladigan bo'lsa, u jabrlanuvchiga albatta aybli deb topilgandan undiriladi moddiy ma'naviy zarar. Lekin keyinchalik u shu yerda noto'g'ri belgi bo'lganligi yoki belgi bo'lmaganligi sababli shu harakat kelib chiqqanligini agar shu tasdig'ini topsa, unda keyinchalik shu
fuqaroli tartibda sudga murojaat qilish huquqi bor uni. Fuqaroli sudiga murojaat qilib, tegishli tartibda shu yo'l belgisiga javobgar tashkilotdan regress tartibda undirib olishga haqli. Murojaat aka, sudlar yo'l transport hodisasi sodir etgan shaxslarga jazo tayinlashda qanday holatlar va omillarni inobatga oladi? Endi albatta bu nafaqat bu, balki boshqa jinoyatlarda ham sud avvalambor birinchi va navbatda jazo turi va me'yorini belgilashda insonparvarlik, odillik tamoyillaridan kelib chiqib, har bir ish bo'yicha alohida yondashuv to'g'risidagi qonun talablariga qat'iy rioya qilgan holda tayinlanadi. Endi bu yerda buni jinoyatga kelib chiqish sabablari o'rganiladi, ijtimoiy xavflilik darajasi, uni jinoyat sodir qilgandan keyin shaxsda xatti-harakatlari, jabrlanuvchiga yordam berdimi, uni shu tibbiy muassasaga olib bordimi yoki jabrlanuvchini oilasidan xabar oldimi, agar o'lim bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, ularni moddiy va boshqa tarzdagi yordam berganligi jinoyat natijasida yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararni qoplanganligiga hammasiga baho berib, jazo turi va me'yori shu yengillashtiruvchi, og'irlashtiruvchi boshqa holatlarga e'tibor bergan holda tayinlanadi jazo. Qahramon aka, bugungi ko'rsatuvimizga biz Yunusobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshliqlarini ham taklif etgan edik, lekin negadir hech qanaqa bir sababsiz kelishmadi. O'shaning uchun bevosita shu ichki ishlar organlari faoliyati bilan bog'liq bo'lgan, tergov bilan bog'liq bo'lgan savollarni ham sizga yo'naltiramiz. Bundan sizga tajribangiz borligi tufayli. O'shaning uchun hozir mana shu ko'rgan lavhalarga munosabatingiz. Nominga ham faoliyatda ichki ishlar bosh boshqarmasining mas'ul xodimini intervyusini ham sud jarayonlarini ko'rib kuzatdik. To'g'ri ta'kidlanmoqda, albatta yo'l transport hodisalari tezlik bilan bog'liq holatlarni, misol uchun mana o'lim bilan bog'liq holatlarni misol tariqasida ko'rishimiz mumkin. 6 oydagi o'lim bilan bog'liq holatlarga bittasi mast holatda, mast holat bilan bog'liq, 25 tasi tezlik bilan bog'liq, 3 tasi svetofor qoidalariga rioya qilmaslik, 14 tasi chorraha qoidalariga rioya qilmaslik, 6 tasi boshqa sabablar ko'ra, 2 tasi oraliq masofani saqlamaslik oqibatida bu mana o'lim bilan bog'liq o'zini tahlilini ko'rishimiz mumkin. Bevosita 25 ta holatda 25 ta sana shu tezligi rioya qilmaslik oqibatida insonni o'sha hayoti o'lim bilan holat yakunlangan ko'rishimiz mumkin. Bunda ham albatta haydovchi, biz hozir yo'l belgilarini gapiramiz yoki boshqa narsani gapiramiz. Amaldagi yo'l harakat qoidalaridan kerak bo'lsa haydovchi avtomashina boshqarayotgan jarayonda xavf xatar chiqqanda aylanib o'tish choralarini ko'rish kerak. Har bitta holatga nima bo'lishidan qat'iy nazar yakuniy bahoni surishtiruv tergov organlari tomonidan to'liq xolisona huquqiy baho beriladi. Huquqiy baho berish natijasida har bitta narsa ko'rib chiqadi. Tegishli hujjatlari mavjud bo'lganmi, tezligi qanaqa bo'lgan, belgilangan o'sha tegishli ekspertiza holatlari mavjud, ekspertiza tayyorlab turibman, bu narsaga yakuniy baho beriladi. Ko'p holatlarni ko'rmoqdamiz, ayrim haydovchilarning yana shunday yo'l transport hodisasi bo'lish natijasida o'zaro kelishib olishadi-da, ertaga-indinga o'sha o'rtasida o'zaro kelib chiqadi. Buni munozara kelib chiqadi, ansa bu bunaqa edi, bu bunaqa edi, bu bunaqa edi. Yoki joyida ichki ishlarga xabar berishmaydi, yoki joyida shifoxonaga olib borishmaydi, yoki joyida bu narsaning yechimini topishmaydi. Joydagi bir xil haydovchilardan ko'ramizki, birinchi yordam ko'rsatmasdan ketib qolish holatlari ham bor. Iltimos qilib qolamiz, shu fursatdan foydalanib, bizani ko'rayotgan yurtdoshlarga yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlikni, tezlikni oshirmaslikni, avtomashina boshqarish jarayonida masofa saqlashini. Masofa saqlashda ko'p narsa olib beradi. Agar to'xtab qolsa ham, bir 20 metr bo'lsin, 30 metr bo'lsin, to'xtaydi haydovchi. Yon ishora, avariyaning chiroqini yoqadi, kerak bo'lsa, orqada haydovchiga xavf borligini ma'lum qiladi. Haydovchilarni ko'ramizki, biz tahlil qilamiz. Ko'proq Matiz, Spark, Nexa avtomashina haydovchilari bilan bog'liq, Damas haydovchilari bilan bog'liq holatlar ko'proq shu haydovchilar ishtirokida, transportlar ishtirokida sodir bo'lmoqda. Biz ko'proq ularga tushuntirmoqdamiz. Ko'proq shu narsani targ'ibot tashviq etmoqchimiz. Qahramon aka, hozir savollar bor ekan, keling savollarga o'tsak, aynan sizga bog'liq bo'lgan savollar. Chilonzor tumanidan Qayumov savol yo'llayaptilar. Belgilarni olib tashlashdi. Men kechqurun qiynalyapman. Nima uchun yo'l belgilarini olib tashlashgan? Qahramon akaga bu haqida aytgan edim, deyaptilar. Chinozor tumanidan Qayumov ne? Ruxsat bersangiz, shu agar savollarni yoki murojaatchining danillarini yozasangiz, Chinozor tumani katta joy, aynan qaysi joy aytganligini aniqlik kiritib, savolni beraman sizga. Aniqlik kiritib savolni bersangiz, bu ko'rsatuvdan keyin joyga chiqib, tegishli mutaxassis xodimini chiqarib, nima sabab topib tashlanganligini, balki u kerak bo'lmagandir, balki boshqa holatdir, shu narsani o'rganib chiqib, yakuniy ishoy holat yuzasidan shu hurmatli fuqaromizga
malumat versin. Yunusobod tumanidan Ergash Aliyevat haydovchilik guvohnomamni sud orqali bekor qilingan bo'lsa, menga qancha vaqt oralig'ida uni qayta olishim mumkin? Bu har xil holatlarga ko'ra tegishli sud organlari tomonidan haydovchilik huquqi mahrum qilinadi. U o'zini o'sha sud tomonidan belgilangan muddati o'tgandan keyin yoki bir boshqa o'sha muddatda holat bo'lsa, istisno tariqasida ham bu narsa bo'lishi mumkin. U narsani ma'bir yakuniy bo'lgan mana shu hurmatli sudyalar turibdi, ular tomonidan fikr bildiradi bu bo'yicha. Agar shu belgilangan muddat o'tgandan keyin yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining o'sha xalq tilida Fayzobod deyiladi, o'sha yerga boriladi. Agar mahrum qilingan bo'lsa, tibbiy ma'lumotnoma asosida imtihon topshiriladi. Imtihondan so'ng yana o'zlarini o'sha milliy haydovchilik guvohnomasini olib avtomashinani boshqarishlari mumkin. To'g'ri ta'kidlab o'tdi. Bu jinoyat kodeksida ham, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda ham belgilangan. Masalan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bo'yicha shu harakat xavfsizligini qoidalarini buzgan bo'lsa, hamda u haydovchilik huquqidan mahrum qilingan bo'lsa, shu agar 1 yilga mahrum qilingan bo'lsa, yarimi o'tagandan keyin ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 343-moddasiga asosan sudga murojaat qilishi mumkin. Shu yarimini o'tadim. Unda ham o'zi murojaat qilmaydi. Bu yerda aynan buni tegishli tashkilot agar ishlayotgan bo'lsa, shu tegishli muassasa o'zi ma'mur javobgarlik to'g'risidagi kodeksga asosan ko'rib chiqib, lozim topsa, shu yarimi o'tagandan keyin shu masalani ko'rib chiqishi mumkin. Agar jinoiy javobgarlikka tortilgan bo'lsa, bu yerda muayyan huquqdan mahrum qilish, bu yerda ham shu jinoyat kodeksining qoidalariga rioya qilib, ma'lum muddat o'tgandan keyin ariza bilan murojaat qilinadi yoki shu taqdimnoma bilan chiqqanda ko'rib chiqadi sud. Shu narsani qo'shimcha qilib ketay, agar haqiqatdan haydovchilik guvohnomasi mahrum qilingan bo'lsa, shu fuqarolarga iltimos qilamiz, O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasportlarini oladi, tibbiy ma'lumotnoma bo'ladi, keyin yana malaka oshirish o'quv kursi bor, bir haftalik, shuni barcha shu tegishli hujjatlarni olib borsa o'rnatilgan tartibda ularga yana o'sha milliy haydovchilik guvohnomasi beriladi. Rahmat. Kelay shahridan To'rayev Abduhakim savol yo'llayaptilar. 2 kun oldin garmoshkaga tushib, oldi o'ng balonim yorilib ketdi. Yo'l chetidagi ariqqa tushib ketdim. Yo'l sozlarini sudga bersam bo'ladimi debdilar. Qonunda Fuqarolik kodeksining 986-moddasida zarar yetkazishni oldini olish choralarini ko'rish majburiyati bor. Transport vositalari egalari o'z boshqaruvidagi transport vositalari bilan harakatlanish sodir etayotgan vaqtda, harakatda bo'lgan vaqtda zarar yetkazishni oldini choralarini ko'rish kerak. Agar bevosita yo'lda yo'l qoplamalari nosoz bo'lganligi, yo'l qoplamalaridagi nosozliklar tufayli mulklariga zarar yetgan, ya'ni avtotransport vositasiga yoki sog'lig'iga zarar yetkazsa, uni tegishli tartibda murojaat qilib, da'vo ariza bilan sudga chiqishlari kerak lozim bo'ladi. Yunusobod tumanidan Mirzaahmedov Murod savol yo'llayaptilar. 8 oy oldin avtohalokat ro'y berdi. Voyaga yetmagan yigit mashinamni kelib urdi. Davlat inspeksiya xodimlari kelib, hujjatlarni tekshirib, joy-joyda deyishdi. Sud bo'ldi, kelgani yo'q. Endi ayon bo'ldiki, haydovchilik guvohnomasi hujjati ham yo'q ekan. Jarimani qanday qilib undirsam bo'ladi debdilar. 14 yoshdan 18 yoshgacha ham bo'lgan voyaga yetmaganlar tomonidan yetkazilgan zarar 993-moddaga asosan, ya'ni fuqarolik kodeksida voyaga yetmaganlarning ota-onalari, vasiy yoki homiylari tomonidan amalga oshiriladi. Bunda shaxsning xatti-harakatlarini haydovchilik guvohnomasi yoki belgilangan tartibda sug'urta polisli mavjud bo'lmagan taqdirda ularning ota-onalari bular uchun yetkazilgan zararni haqiqiy qismini qoplab berish majburiyati sud tomonidan amalga oshiriladi. Sergeli tumanidan Minqorov Aziz savol yo'llayaptilar. Yo'l harakat xavfsizligi xodimi to'xtatganda kamar taqmagansiz, jarima yozamiz dedi. Xo'p deb planshetga barmog'imni bosib ketdim. Endi bilsam telefonda gaplashgan deb yozib yuboribdi. Nima qilsam bo'ladi dedi. Shuni hozir ruxsat bersiz bilan ham aniqlik kiritsak, haqiqatan ham ba'zan tekshirsak, balki bu yerda boshqa holat bordir. Balki yo'l patrul xizmati xodimi shu fuqaromizga uyali telefondan foydalangan ta'kidlagandir. Yoki u haydovchi aytgandir, biz o'rtasi bizga qorong'i bo'layotgan holat. Bu yuzasidan hozir yana ular bilan o'sha uyalat ko'rsatgandan keyin suhbatlashib yakuniy fikr bildirsak. Uchtepa tumanidan Qodirov Hakimjon savol yo'llayaptilar. Olti oy oldin avtohalokatga uchradim. Mashinamni orqa tomonidan mast haydovchi kelib urdi. Fuqarolik sudida unga nisbatan jarima belgilandi. Yetkazilgan zarar uchun 7 million berish kerak edi. Hozircha sug'urtani va boshqa narsalarni bahona qilib zararni to'lamayapti. Qayerga murojaat qilsam bo'ladi dedilar.
Oshiqcha xavf tug'diradigan faoliyat tufayli yetkazilgan zarar oshiqcha xavf manbai egasi, ya'ni transport vositasining egasi tomonidan qoplanadi. Fuqarolarning avtotransport egalarining summa moddiy javobgarlik to'g'risida sug'urta polisi mavjud bo'lganda, sug'urta polisida ko'rsatilgan summadan ortiqcha qismini fuqaro o'z yonidan javobgar sifatida qoplab beradi. Agar sud qarori qonuniy kuchda bo'lsa, majburiy ijro byurosiga murojaat qiladilar. Sudda undirilmagan qismi yoki sug'urta polisida to'lanmagan orasidagi farqni undirib berish choralari ko'riladi. Bizni bevosita Toshkent viloyatidan ham teletomoshabinlar kuzatib borishyapti, ulardan ham savollar bor. Huquqiy maslahat bersanglar. Soqoq qishlog'idan Gulnoraxon savol yo'llayaptilar. Avtohalokat natijasida qizim nogiron bo'lib qolgan. Aybdor haydovchi 1 yilga qamalgan. Qizimga moddiy yordam berish kerak edi. Bugungi kunda yana muolajalar olishimiz kerak, lekin haydovchini yaqinlarini ham topa olmayapmiz. Qayerga murojaat qilsak bo'ladi debdilar. Shaxsni sog'lig'iga yetkazilgan zarar, bu davo talablari bo'yicha muddat qo'llanilmagan talab, ularning doimiy ravishda umrbod yoki davolanish ma'lum muddat talab qilinadigan kasalliklarga chalingan bo'lsalar, o'sha davolanish tugagunga qadar bo'lgan davr uchun qilinadigan sarf xarajatlari qilgan sarf xarajatlarini undirish to'g'risida ariza bilan murojaat qilishlari kerak bo'ladi. Tegishli tartibda javobgarning yoki yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyning joylashgan joyidagi sudga, fuqarolik sudiga. Endi Qahramon aka, bevosita bu sizga taalluqlimi, taalluqli emasmi bilmayman, lekin Bekobod tumanidan Aliyev Rahimjon savol yo'llayaptilar. Balkim Qahramon akaning xabarlari bordir deb. Bekobod tumaniga qachondan fotoradarlar qo'yiladi? Shaharda bor, lekin tumanlarda, viloyatlarda kamroq. Shuni barkim xabardormilar deb savol yo'llayaptilar. Bu o'zi bitta narsani aytish kerak, to'g'ri, haydovchilar o'sha yo'l belgisini gapirishadi, radarlarni gapirishadi, tezlikni o'cha tezlikni gapirishadi. Biz xorijni ko'rib o'rganmoqdamiz. Xorijda ayrim davlatlarda, xususan mana Amerikada ham hech qanaqa yo'l belgisi yo'q. Belgilangan tezlik asosida yurish kerak. Mustaqil hamdo'stlik davlatlarda ham eng katta tezlik bizda 70 tezlik. Bizani haydovchilar o'rganib qolishgan 70 yo'l belgisini ko'rsatadi yoki o'sha yo'l belgi tezlikni o'lchash yo'l belgisini ko'rsatadi yoki radarni ko'rsatadi, o'sha hududda sekin yurishadi. Qolgan hududlarda bu bekorga tadbirkorlik berilmadi. Bu narsa aynan bevosita harakat xavfsizligini ta'minlashda, bevosita yoki yo'l transport hodisasini oldini olishda bu narsa qilmoqda. Agarda hamma joyda radarlar bo'lsin, hamma joyda tezlikni o'lchash vositalar bo'lsa, haydovchilar sekin yurishadi. Bu katta oldini oladi. Mana bekorga raqamni ham sizga aytib bermadimki, o'lim bilan bog'liq holat bevosita 25 tasini o'zi o'lim bilan bog'liq holat tezlik bilan yakunlangan holat. Qahramon aka, vaqtimiz juda ziq. Oxirgi savol ko'rsatuvimiz ishtirokchilariga. Agar velosiped yoki mototsikl bilan shaxsga og'ir yoki o'ta og'ir bo'lmagan tan jarohati yetkazilsa, unda jinoyat kodeksining qaysi moddasi bilan klassifikatsiya qilinadi? Endi bu yerda bu haqda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2015 yil 26 iyundagi qarori bor. Shu qarorda 7 bandida bu narsa aniq ravishda belgilangan. Bu yerda yo'l harakati qoidasini keltirgan hamda eng yuqori harakatlanish tezligi soatiga 50 kilometrdan oshmaydigan transport vositalari. Bu yerda mototsikl emas, aynan shu moped, osma yurgizilishli dvigatelli velosipedlar nazarda tutilgan. Bu bo'yicha mana mazkur transport vositalarini yoki ot ulov bizda mana qishloqlarda bor. Transportini boshqarib borayotgan, shuningdek velosipedchilar, aravacha, chana, bolalar hamda nogironlar aravachalarini tortib borayotgan va yo'l harakati yoki transport vositalaridan foydalanish qoidalarini buzishga yo'l qo'ygan shaxs, agar bunda ehtiyotsizlik orqasida badanga o'rtacha og'ir yoki og'ir shikast yetkazilgan taqdirda yoki odam o'lgan bo'lsa, buni uchun asoslar mavjud bo'lgan taqdirda Jinoyat kodeksining 268 moddasi bilan javobgarlikka tortiladi. Rahmat. Avvalambor bugungi ko'rsatuvda ishtirok etganingiz uchun o'z minnatdorligimizni bildiramiz. O'ylaymanki, teletomoshabinlar ham bugun ko'rsatuvimizdan yetarli ma'lumotga ega bo'ldilar va ular o'zlariga kerakli bo'lgan xulosalarni chiqarib bordilar degan umiddaman. Hurmatli teletomoshabinlar, mana ko'rsatuvimizni soni ham nihoyalab bormoqda. Agarda sizda mavzu yuzasidan fikr va mulohazalar bo'lsa, ekranlarda namoyish etilayotgan Telegram manzilimizga bemalol yuborishingiz mumkin. Ko'rsatuvimizni navbatdagi sonida Toshkent shahar Mirobod tumani sud raislari, prokuror, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshliqlari hamda Mirobod tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi mas'ullarini taklif etganmiz. Yana bir bor efir orqali ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.